Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlari, barcha-barchangiz bilan Qora Ajdarho siz kutayotgan eng tezkor O'zbekiston va Osiyoda yuz berayotgan futbol xabarlari bilan mavzuni davom ettiradi. Albatta, qadrli futbol muxlislari, biz kuni kecha xabar bergan edik, O'zbekiston milliy terma jamoasi Kamerun va Kosta-Rika terma jamoalariga qarshi yig'in o'tkazish kerak edi. Va yig'inga Serechko Katanes futbolchilarini taklif etdi. Barchani hayron qoldirgan bir narsa, Jamshid Iskandarov terma jamoa yig'iniga taklif etilmadi. Demak, Serechko Katanes bu haqida o'z fikrlarini aytib o'tdi. Jamshid Iskandarov Kamerunga qarshi o'ynay olmaydi. Ular jismoniy tomonlama baquvvat futbolchilarga ega. Kamerun o'yinlarini kuzatdim. Iskandarov Kamerunga qarshi o'ynay olmaydi. Kamerunga qarshi o'ynash boshqa daraja. Ularning eng kichkina futbolchisi 180 santimetr bo'yiga ega. Hammasi jismoniy tomonlama baquvvat futbolchilar. Balki noyabr oyidagi yig'inga Iskandarovni chaqirarmiz, deydi Serechko Katanes. Shu bilan birgalikda yana qo'shimcha qiladi Serechko Katanes. 10 nafar yangi futbolchini qo'shib olib jamoa sifatida shakllantirish qiyin. Yosh futbolchilar men kutgandek o'ynamayapti. Terma jamoada ba'zi o'yinchilar ham oldingi o'yinni ko'rsatishmayapti. Agar ular bu narsani tushunishsa yaxshi, agar shunday o'ynashda davom etishsa menga bu narsa yoqmaydi. 10 nafar yangi futbolchini qo'shib olib jamoa sifatida shakllantirish qiyin, bunga vaqt talab etiladi. Bunga vaqt kerak. Husayn ko'p gollar urishi kerak. Kerak bo'lsa pressing qilishi lozim, deydi Serechko Katanes. Ha, qadrli futbol muxlislari, mana sekin-asta yangi murabbiyimizni ham har xil xatolari chiqishini boshlayapti. Hammasi yaxshilikcha bo'lsin, oxiri bahayr bo'lsin. Albatta, bizda hammasini yaxshi boshlashadi. Ozgina muddat ishlagandan so'ng milliy terma jamoa murabbiylari yo iste'foga chiqazishadi yoki bo'lmasa qanaqadir xatolar tufayli termadan ketishadi. Nima bo'lganda ham ko'ramiz, mayli, arqonni uzunroq tashlab qo'yamiz. Serechko Katanes O'zbekiston milliy terma jamoasini o'zi xohlagan futbolchilar bilan yaxshiroq natijalarni ko'rsatar. Albatta, xabar berganmiz, O'zbekiston terma jamoasi Kamerun va Kosta-Rika terma jamoalariga qarshi o'rtoqlik o'yinini o'tkazadi. Bilasiz, ushbu ikkita terma jamoa ham Qatar 2022 jahon chempionatida to'p suradigan jamoalar hisoblanadi. Albatta, bugun Katanesga ishonmoqdamiz va ishonamiz ham, umid qilib qolamiz. Nafaqat o'rtoqlik uchrashuvlari oldinda juda ham muhim Osiyo Kubogiga 2023 va Jahon Chempionatlari yo'llanmasini qo'lga kiritishda Serechko Katanes bizga yordamini ayamaydi, deya bugungi mavzuga yakun yasaymiz. Albatta, chiroyli izohlaringizni yozib qoldiring. Xo'sh, Jamshid Iskandarov terma jamoaga noloyiq futbolchimi? Ya'ni ma'lumotlarga qaraganda uni bo'yi pastligi bilan terma jamoaga chaqirilmagan. Voqealar rivojini Qora Ajdarho bilan kuzating. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. O'zingizni ehtiyot qiling.